يمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. Meşhur davetçi Doktor Tarık Süveydan'ın Tefekkür Cevherleri namlıq programmasını huzurunuzға sunumuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir qatımlıq qarar. Eğer sizge dövlətinizdə tətbiqlaş üçün faqat bir qatımlıq qarar çıxarış fürsəti berilgan bolsa, qandaq qarar çıxarğan bolatdınız? Men bu sualni bəzi yaşlardan sordum. Ularning ba'zisi shariatni tatbiqlash qarori chiqargan bo'ladim desa, ba'zisi adolatni barpo qilish qarorini chiqargan bo'ladim dedi. Ba'zisi erkinlik qarorini chiqargan bo'ladim desa, yana ba'zisi ma'rifni taraqqiy qildirish qarorini chiqargan bo'ladim deb javob berdi. Bular yoshlar bergan eng muhim javoblar. Bugun bu masalani sizlar bilan o'rtoqlashib baqayli. Mening bu savolga beradigan javobim men chiqaradigan tunji qaror shariatni tatbiqlash bo'lgan bo'ladi. Ammo shariatni tatbiqlash uchun mundaq 7 xil shartni o'ttirib qo'ygan bo'ladim. Birinchi shart: islom dinini va shariatni o'ngchillik va so'lchillikdan xoli holda o'ttirhal tushunish kerak. Shariat bir jinoyatchini dastlabdila Qur'ondagi hukm bo'yicha jazolaydigan qatmal emas. Ba'zi kishilar shariat deb bo'lguncha darhol jinoyatchini Qur'ondagi hukm bo'yicha jazolashni kallasiga keltirdi. Bu to'g'ri emas. Shariatni tatbiqlaganda avval jazo bilan boshlamaymiz. To'g'ri, shar'iy jazoni tatbiqlaymiz. Ammo tatbiqlash sharoit pishib yetilgan vaqt va o'rinda bo'ladi. Islom dinini va shariatni chekdan oshirish va sal qarashdan xoli holda o'ttirhal tushunish kerak. Ikkinchi shart: kishilik huquqni barpo qilish kerak. Ya'ni diniy e'tiqod erkinligi, mazhab erkinligi, siyosiy erkinligi, so'z erkinligi qatorliq erkinlikning barliq turlarini barpo qilish kerak. Faqat bir narsadan boshqa hamma narsani erkin qo'yib beramiz. Bu bo'lsa-mu axloqiy buzuqlik bo'lib, bundaq axloqsizlikqa erkinlik yo'q. Erkinlik nomidagi axloqiy buzuqlikni asla qabul qila olmaymiz. Axloqsizlik mayli so'z harakatda, mayli ilm fanda, mayli tashviqotda bo'lsin va yoki qaysi shaklda bo'lsin, qat'iy qabul qilmaymiz. Bu erkinlik emas. Buni cheklash kerak. Ammo boshqa sohalarda erkinlik bo'lishi kerak. Uchinchi shart: adolatni barpo qilish kerak. Mayli hokim bo'lsin yoki fuqaro bo'lsin, adil bo'lishi lozim. Sud mahkamasida vositachi bo'lish va qonundan yuqori bo'lish to'g'ri emas. Qonun musulmon va g'ayrimusulmonlarga barobar bo'lishi, hammaga adil hukm qilishi kerak. Allohning shariati insonlar tuzgan qonunga o'xshamaydi. Allah zulm qilmaydi va zulmni qo'llamaydi. 4-shart: keng qo'saq bo'lish kerak. Boya deganimizdek erkinlik bo'lish kerak. Kishilarda xohlagan narsaga e'tiqod qilib yashash erkinligi bo'lish kerak. Ammo ularni to'g'ri dinga da'vat qilish kerak. Tavhid aqidasidan boshqa bir aqidani tanlaganda qiyomat kuni do'zaxda Allohning azobiga qoldiganligini bildirish kerak. Biz hech kimni jannatga kirdi yoki do'zaxga kirdi deb qaror qila olmaymiz. Buni faqat Alloh qaror qiladi. Biz Allohning azobini ogohlantirdik debla Allohning oldiga o'tib olmaymiz. Ammo kishilarga to'g'ri bilan xatoni chiroyli tushundiramiz. Xohlagan kishi iymon etsin, xohlagan kishi kafir bo'lsin. Ammo kafir bo'lgan kishi do'zax qarab mangan bo'ladi. Afu qilishni jazolashning oldida qo'yish kengchilik doirasiga kirdi. Gumon bor bo'lgan har qanday masalada afu qilib kengchilik qilish kerak. Eng oddiy jazo berish kerak. Jinoyatchini shariat bo'yicha jazolash gumon bilan amaldan qoladi. 5-shart: kishilarni shariat bo'yicha jazolashdan burun ularning ehtiyojini qamdash kerak. Yeydigan narsa topolmay o'g'irlik qilgan kishini jazolash to'g'ri bo'lmaydi. O'zining haqqini talab qilish jarayonida jinoyat sodir qilgan mazlumni jazolash to'g'ri bo'lmaydi. Jazolashdan burun ularning ehtiyojini qamdash, haq-huquqini qo'g'dash kerak.
İnsanlarning izzat hurmati bilan yashashi uchun ularni jazolashdan burun hayotdagi zo'r ehtiyojlarini qamdash kerak. 6-shart xalqning davlat boshliqlarini saylash erkinligi bo'lishi kerak. İstibdod, zolim va haddidan oshgan rahbar bo'lmasligi lozim. Rahbar kishilarga hukmron emas, balki xizmatkori bo'lishi kerak. 7-shart shariatni tatbiqlamoqchi bo'lsak, u shariat taraqqiyotni qo'llaydigan bo'lishi kerak. Falsafa harom, texnika durust emas degandek, hamma narsani harom deydigan narsa shariat emas. Shariat reallik va davr bilan mos qadamda mengib, uningdan unumli foydalandi. İnsoniyatning taraqqiyotga to'saloq bo'lmaydi. Mening birdigan qarorim nuqul shariatli emas, balki yuqoridagi shartlarni hozirlagan shariatdir. Qani do'stlar, sizlarmi bu masalada o'ylab baqinglar. Sizlar nimani qaror qilgan bo'lardinglar? والحمد والنعمة لك والعز لا شريك لك لبيك إن الحمد لك والملك لا